assalomu alaykum hammaga mana bugun yangi video bu endi video uh, biznes kredit uh, davlatdan bankdan biznes kredit olish haqida bo'ladi chunki mana uh, bu bu savollar bilan menga ko'p telefon ham bo'ldi xatam bo'ldi uh, ko'pchilik shu trakchilar uberchilar uh, shu qarindoshlarim bor o'rtoqlarim bor tanishlarim bor shular ko'p shu savolni berdi shuning uchun man bugun bir yaxshilab shu temada o'qidim uq, hamma mavzular e, hamma kerakli narsalarni e, bilib oldim shu biznes kredit haqida endi shuni sizlarga beraman e. endi bu biznes kredit nimaga bu hozir e, farqi katta hamma bu mana bu hamma trakchilar hamma mana bu bizneschilar o'rtasida bir dolzarb bir hamma qiziq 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 hammaqizq qiziqayotgan mavzu chunki bu biznes krediti olish oson nimaga bu biznes krediti olish oson chunki bu biznes kredit faqat bu bo'lmaydi bu vaqtinchalik davlat bu programmani chiqargan virus paytida bizneslarga yordam berish uchun shuning uchun mana bu videoni ko'rgandan keyin uh, mana bu ma'lumotlarni olgandan keyin o'zlaringiz sizni o'ziz ham shu biznes kreditni olsangiz bo'ladi lekin buni vaqti kam qanchagacha bu kredit yana beriladi bilmayman hozir lekin ochiq programma haliyam o'zlaring olsalaring ham bo'ladi mana shu biznes kreditni endi ko'pchilik mana bilasizlar o'rtoqlaring olgan bo'lsa kerak mana bu kim qirq ming olgan ellik ming olgan bu kredit o'ttiz yilga beriladi o'ttiz yilgacha endi bu o'ttiz yil xohlasangiz bir yilga pulni berasiz ikki yilga lekin o'ttiz yilga o'ttiz yilni ichida o'ttiz yilgacha pulini bersangiz bo'ladi ham foizi ham juda yam kichkina uch uch yarimmi shu to'rtga yaqin endi bu o'zi man, man endo, endo bu kredit deb gapiryapman lekin bu narsani programmani oti boshqa bu ideal sb loan yoki ideal grant deb aytiladi endi o'zi bu bir bu, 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 bu qanaqa programma shuni man tushuntirishim kerak endi bu programmani sizlar ariza berayotganda bu o'zi asli davlatdan sizlar manga mani biznesim hozir yurishmayapti virus orqali manga shuning uchun iltimos ming dollar türüngle, o, shunday berib turinglar degani bu shunday deganim u ming dollarni sizga bergandan keyin qaytarib bermasalaring ham bo'ladi и e, qaytarib berish kerak emas to'g'rirog'i ming dollara davlatdan so'raysiz ana yani, shu ariza orqali u davlat sizga ko'rib chiqadiyu arizangizni ming dollarne bersa u ming dollar u min sizniki hech kimga hech narsa qaytarib berish kerak emas lekin mana bu ming dollarni so'ragandan keyin davlat sizni mana bu кредит историяз bizneszni ko'rib chiqadiyu shunga yarasha javobini aytadi u sizga ming dollar berishi mumkin prosta taак или ming dollarni yo'q bermaymiz deyishi mumkin lekin undan bu qiziq tomoni shundaki ming dollar sizga bersa ham bermasa ham sizga bu endi ming dollar bepul alohida siz uchunku biznes uchun uni qaytarib berish kerak emas mana shu ming dollardan tashqari mana shu grant deydi de buni bu, bu grant degani bu qaytarib bermaysiz bu o'zizga qoladi mana shu ming dollarlik grantdan tashqari yana davlat sizga kredit ham taklif qiladi bu taklif qiladi aytadiki masalan endi hammani har xil kimga o'ttiz ming kimga qirq ming kimga ellik ming kimga yuz minggacha berishi mumkin yoki undan ko'p beradiyu sizga aytadi mana bu xohlasang biza sanga kredit beramiz foizi mana bu uch yarimmi to'rt foiz o'ttiz yilgacha to'lasang bo'ladi endi bu kreditni xohlasangiz olasiz xohlamasangiz olmaysiz lekin bundan tashqari o'zi u davlat sizga yo shu mi, ming dollar so'raganingizni yo beradi yo bermaydi bergan taqdirda ham bermagan taqdirda ham sizga kreditni tavsiya etadi aytadiki mana biza ko'rib chiqdik sani nimangni xohlasang sanga yana mana bu grantdan tashqari yana kredit beramiz qirq mingmi ellik mingmi oltmish mingmi o'ttiz yilga mana shuncha uchmi uchmi uch yarimmi to'rt foizga shuni agar xohlasalaring olasizlar agar shu narsa kerak bo'lsa xohlamasalaring olmaysizlar endi buni kim olsa bo'ladi buni nafaqat trakchilar endi ko'p ko'pman shu bu savol bo'ladi bu narsa bu grantni mana shu ming dollar grantni va kredit o'ttiz yillik kreditni любой odam любой odam biznesi bo'lgan odam

O, olsa bo'ladi bu imenna biznes bo'lishi shart emas shuning uchun bu odam bu narsani odamlarni o'zi ham olishi mumkin o'zi ham degani endi masalan davlatga ishb ishlab olish emas man o'zimga o'zim uzüm ishlashim kerak davlatdan tashqari yoki bironta korxonaga ishlamasdan o'zim ishlayotgan bo'lsam o'zimdan o'zim pul topayotgan bo'lsam suv sotibmi limonad sotibmi bilmayman yana boshqa narsani qilibmi sotib o'zimni ishim bo'lsa man ham shu ming dollarni ming dollarni grantga ariza berib undan tashqari yana davlatdan kredit olsam bo'ladi shuning uchun bu narsani hamma qilsa bo'ladi nafaqat trakchilar nafaqat uberchilar nafaqat boshqa nima biznes egalari buni mana ohayoda bilaman ko'p odamlar гостиницаa ishlaydi yoki ko'p odamlar kliningda ishlaydi endi гостиницаga ishlaydiganlar agar o'zlaring shaxs o'zlaring o'zlaringni ot, otlaringga ishlayotgan bo'lsang masalan bironta kompaniya orqali emas o'zlaring <laughs> o'zlaringga masalan gостиница sizlar <laughs> bilan shartnoma qilgan bo'lsa masalan man o'tkir <laughs> bilan shartnoma qilgan bo'lsa o'tkir <laughs> s kelasan гостиницi mana yig'ishtirasan degan bo'lsa shunda man shu mana shu londa ana shu grantga ariza topshirsam bo'ladi lekin man boshqa masalan man o'rtog'imni kompaniyasi bo'lsa man o'rtog'im kompaniyasi orqali гостиницаga ishlayotgan bo'lsam man ololmayman shuning uchun o'zimga o'zim ishlayotgan bo'lsam o'zim o'zim mana shuyeda xizmatimni гостиница taklif etgan bo'lsam shu vaqtda ololaman или man masalan uylarni tozalayotgan bo'lsam kliningda ishlasam o'zimga o'zim shu vaqtda ham shu ola olaman buning uchun biznes kerak emas buning uchun biznes bo'lish kerak emas man o'zimni o'zim biznesim lekin просто bu registratsiya qilmagan biznes bunaqa bunaqa nima qilsa ham bo'ladi manmaan ariza topshira arizani to'ldirayotgan paytda rosta aytasiz biznesni oting nima degan paytda masalan biznesni otim masalan biznei otim bo'lmaydi o'zimni otim bo'ladi tushunyapsizmi so'ng biznesni mana bu sovshili sovshilimni so'ragan paytda o'zimni sovshilini o'zimni sovshilimni beraman и akkount akkaunt keyin akkaunt biznesni pulni olish uchun nimani so'raydi bankni so'raydi o'zimni hamma o'zimni informatsiyam o'zimni adresim agar biznesim bo'lmasa hamma narsa o'zimnikini beraman shu orqali pulni olaman lekin mana shu agar trakchilar bo'lsa uberchilar bo'lsa ular manimcha ko'pi kub, o'ziga biznescha ochgan llc Carpare, s corpora c sicor ochgan ular nima qiladi ular ham mana bu informatsiya yo'q informatsiyani to'ldirgan to'ldirayotgan payti biznesda shu biznesni oti biznesni adresi biznesni

bo'ldi keyin siz sl sizlardan so'raydi nechi pul bir yilda necha pul ishlading mana bu virusdan oldin buni qayerdan ko'rsa bo'ladi ag buxgalterlaring bo'lsa buxgalterdan so'rang buxgalter bo'lmasa o'zlaringni taksingz takslaring bor mana bu virusdan oldin sizlar ishlaganku ana shu yerda yoziladi endi mana bu xarajatdan keyin xarajatdan keyindagi e, daromadingiz emas xarajatdan oldin daromad mana bu gross deydiku gros bir yilda qancha gros qilgan yuz ming qilganmi ikki yuz ming qilganmi ana shuni yozasizlar keyin xarajatlar yoziladi ikkinchi cost cost of deydi ana shu yerda nimani yozasizlar qancha xarajatlaringiz bor mana shu taksda ko'rsa bo'ladi masalan gros shuncha xarajat shuncha lekin yilda mana shun chiqqan shu Şu, shuning uchun to'ldirish uchun biznesni informatsiyasi kerak agar biznesingiz bo'lsa keyin ana shu taksdi informatsiyasi kerak virusdan oldin bu tak mana e, bu, bu biznesni daromadini ko'rsa bo'ladi shuning uchun man endi o'zim buni e, video qilmoqchi edim lekin man o'zi bu video bor ekan youtubeda qanday mana shu programmada qanday qilib kirish qanday qilib to'ldirish ana shuni hozir man pastda qo'yaman u inglizcha qiz video qilgan amerikan ingliz tilida de. uni endi masalan o'zlaring tushunmasalaring bironta tushuntira tushunadigan odamdan so'rang ko'rsating mana bula hammaiz hammalaringiz o'g'illaringiz qizlaringiz bor maktabga boradi ingliz tilini biladi u qiyin emas u ikki betmi uch beti varaq bu hammasi hammasibi o'nta o'n beshtami yigirmata savol shuni savolni to'ldirish kerak bo'ldi hech qiyin joyi yo'q agar masalan noto'g'ri to'ldirsalaring sizlarga rad javobini bersa boshqatdan qilinglar xat yozinglar telefon qilinglar qani qayerda xato qildim deb shuning uchun u xato qilib to'ldirsalaring bo'ldi hayot taom bo'ldi dunyo taom bo'ldi degani emas boshqatdan qilinglar shu tariqa o'rganasizlar sizlardan nima ketibdi shuning uchun maslahatim shu bu lon e bu grant va londan foydalaninglar vaqt bo'lgan paytda linkni videoni pastga qo'yaman u qizni amerikans qizni e, nimasi videosi hammasini ko'rsatib aytib kelgan lekin u mana bu u to'ldirgan application arizasi u biznes biznes odamlari uchun emas kimni biznesi borku lc ccor ular uchun emas простой odamlar uchun qilgan masalan mana bu hozi kimda masalan kliningda ishlasa kimdi o'zini o'zi shaxsiy biznesi bo'lsa lekin bu biznesni registratsiya qilmagan bo'lsa shular shu şu videodan ko'proq foydalansa bo'ladi chunki man u u qiz ham manimcha o'ziga o'zi -uzu ishlaydi hech qanaqa biznesi yo'q shuning uchun o'zini otini yozgan o'zini soshilni bergan o'zini adreslarini bergan shuning uchun shu agar qanaqa savollar bo'lsa pastga yozinglar kommentda man albatta javob beraman ha bitta eng nima degan eng muhim joyi degan shu qiz videosida savollarni savollarga javob yozayotgan paytda javob berayotgan paytda shu yerda aytgan sanga o'n ming avans bersak avans beringlarmi o'n ming avans kerak degan savol bor ekan shu savolda ko'p odamlar yo'q kerak emas deb yozar ekan shuning uchun na grant ham ololmay ekan na kredit ham ololmay ekan shuning uchun ana shu joyini ko'rsalaring do you needmi yozmagan yozmaga o'n ming advance payment degan shu yerda yozish kerak ha manga kerak deb belgilash kerak mayli shu o'ylaymanki hamma narsani aytdim agar videoni shu qizni videoni tomosha qilsalaring o'zi hamma narsani tushunasizlar agar tushunmagan narsalaring manga yozinglar man o'zim o'zimdan videoni manga minutы mana shu videoni ko'ringlar mana shu nechinchi minutaga masalan beshinchimi o'ninchimi o'n birinchi minutaga mana shu narsasini tushunmadim aka mana shu yerda nima nima degan nima qilish kerak deb manga savol beringlar kommentda man komentda javob beraman o'ylaymanki sizni savolingiz boshqa odamlar ham shu savol berishi mumkin и e, qancha ko'p savol bo'lsa shu so video bo'yicha minutlar bo'yicha aytinglar qaysi minutda man mana shu minutni ko'raman qani m o'zimni fikrimni o'zimni maslahatimni beraman bu deymanki bu video hamma uchun kimdi shu e, momentda davlatdan biznes uchun kredit olish xohishi bo'lsa hozir a shu moment o'laymanki bu ko'p odamlarga foyda keltiradi va не только ko'p odamlarga amerikani ekonomikasiga ham hammaga bu narsa foyda chunki ish ko'p bo'lsa biznes ketsa kimga kimga yaxshi davlatga yaxshi bizlarga yaxshi shuning uchun iltimos videoni agar bizneschi biznes boshqa biznes egalari bo'lsa shularga ham ko'rsatinglar ular ham ko'rsin bu deymanki hamma bu videodan foyda ko'rsa bo'ladi ho'p rahmat hammaga yangi ə, yangi videolarni kut kut kutinglar kunlaringiz yaxshi o'tsin sog' omon bo'linglar rahmat yana bir marta